Hayot kitobimni bexos varaqlab, men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi, yo kimxob. Yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naqd oftob, yangi qo'shiq talab unda har saboq. Men o'tgan umrimga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash. Suydim. Erkalandim. Ayrildim, kuydim. Izzat nima bildim? Shuda bir yashash.